qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarimizga haqiqiy muammolarni qancha ko'p yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev. Studiyamizda mehmon bo'ladigan aktrisani ko'pchilik taravatinga nozik rollar orqali juda yaxshi taniydi. Ba'zi rejissyorlar aktrisalarga yotoqxonani taklif qiladi deb bergan intervyusi orqali ijtimoiy tarmoqlar orqali shov-shuv ko'targan u. Unga nisbatan qoldirilgan izoh fohisha nima deydi deng? Eriga. Men sizsiz yashay olmayman. Rollardir balki. Bugun Jayroni biz orqali o'zini fohishalikda ayblayotgan insonlarga murojaat. Studiyamizga pornografik aktrisani qilamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Hammaga assalomu alaykum. So'nggi paytlar intervyularingiz keng muhokamalar markazida va undagi keng gaplaringizni nafaqat tomoshabinlar, rejissyorlar qanday qilyapti degan savol bor. To'g'risi bu haqda gapirmoqchi emasdim, lekin elimiz tanigan rejissyorlar qilishdi. Men vaziyatni tushuntirishga harakat qildim. Manimcha tushunishmadi. Bunday bo'lishi aniq edi-ku degan fikr ham bor. Ya'ni siz ijro etayotgan rollarni qaysidir ma'noda, demak, oila davrasida ko'rish biroz noqulay, biroz qulay. Sizning munosabatingiz qanday bunga? O'sha olib chiqayotgan seriallarimiz, kinolarimiz maqsad bitta bo'ladi. Mana shu yo'lda yurmanglar, mana shunaqa xatoni qilmanglar. Kim meni sik degan mavzuni biz oldi suramizda, lekin o'sha epizodni qayerdandir topib, kesib, 18 plus bizni mentalitetga nima bo'layapti? Teppadagilar qayerga beryapti? Siz aytayotgan video nima haqida gap ketayotganliklarini bilishlar uchun e'tiborlarni monitorga qaratmoqchiman, undan keyin suhbatimizni davom ettiramiz, marhamat. Ko'zingizni yuming. Nimaga? Sovg'am bor. Sovg'a? Mhm, yuming. Yo, bu noto'g'ri aytyapsiz. Arzimas bo'lsa-yam, ko'p o'rinda ko'rarsiz. Kechirasiz, boshqa beradigan narsam yo'q. Mana qobrena, me dieron el dinero del bote. Pornografik video tarqalgandek tarqaldi. Ha, o'shani tushuntirsam, menga ko'p aytilayotgan gap, efirda aytish mumkinmi yo'qmi bilmayman. Ha, sen o'zing shunaqa qizsanki, o'sha holatni 100% darajasida chiqarib beryapsan. Shu narsa dilimni og'ritayapti. Vaholanki men aybimni bilaman, o'zim oqlamoqchi emasman, lekin so'nggi paytlar asosan, demak, fohisha mana shunday nozik rollarni asosan sizga berishayotganini aytishyapti. Mana bu yildan boshlab men umuman olayotganim yo'q. Demak, kadr ortidagi gapni nima qilasan, oynay jahonga olib chiqib degan fikrni bildirdi dedingiz. Kimlar ular? Oh my god! Men bilasizmi, bitta gap aytamanda, o'sha epizod tarqalyapti, o'shani ikkinchi rejissyori menga aloqaga chiqib, men o'sha aktyorni o'rnida bo'lib qolgim kelyapti. Meni shunaqa o'ping, havas qildim, unaqa qildim. Bo'lmasam o'sha syomkada o'sha inson kadr ortida turgan. Biz Jahongir aka bilan qanday qo'rqib, hayajonlanib, noqulay vaziyatda buni ijro asalim mani. Insonni o'zi menga shunday deyapti-da. Men unga keyin gapirdim. Qaysi yuz bilan shu gapni aytyapsan? Meni kimga teng ko'rding desam, boshqa aktrisalar men hazil qilsam ko'taradi-ku. Men seni yaqin olib aytdim dedi. Mana shu filmni rejissyori sizga yotoqxonani taklif qilganmi? Tushunmadim. Boshqa rejissyor yo'q. Hozir men uni ismini aytmayotganimning sababi u menga aytdi. Men xudoning oldida yuzim yoriq, meni ketimdan marhamat qilgin deb aytdi. O'sha murojaatingizni keling, hozir bir ko'ramiz, undan keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Hozirgi gapim ba'zi bir erkaklarga. Menga anu til besuyak deb har balo yozasizlar-yu, o'pi yana bir narsalar qilay deb yozasizlar-yu, o'shalarga bag'ishlangan murojaat bu. Kimga aytildi bu gap? O'sha insonga, chunki menga shunaqa dedi, meni ketimdan marhamat qilgin deb aytdi. Tushunarli. Hozir bir daqiqa. Lekin gap kim haqida ketayotganini hech kim tushunmayapti. Tushunyapsizmi? Ular juda ko'pchilik.
Mana oxirgi payt onamni davlenyalari ko'tarilib ketyapti. Sababi mana ketim degani 3 ta singlim bor. Nam polni pi. Keladida onamga boshqa gaplarni gapirib ketishyapti. Jayrona, hozir bugungi mana shu chiqishingizdan so'ng ham siz haqingizdagi fikrlar yaxshi tomonga o'zgarmaydi. 100%. Mana bordi, o'zini oqladi. Yana o'sha gaplar bo'ladi. Siz o'zingiz aktrisalik kasbini tanlang. Bizi ham ustimizda Amirxonni gapirishadi. Bizi mana hattoki domlani ham gapiradiganlar bor. Odamlar afsuski pastpeshchikni o'ylayapti-da, mana bitta san'atkorni mashinaqasiga loy bilan bulg'ab tashayapti. Ushbu holatlar bo'yicha tegishli tashkilotlarga murojaat qilganmisiz? Qildim. Javob xatlari oldingizmi? Rovadagi ham oldim. Xo'p, javob xati berishdimi? Ha? Nima deb javob xati berdi? Nima deb javob xati beradi? Mana ko'ryapsiz, endi artistsiz to'y qabul qiling. Uyda, men bilmadim, olib kelish kerak. Nega keldingiz o'zingiz buni? Men uni bilmayapman. Balkim isbotlamadi deb bergandir, biz bilmadik. Qatga murojaat qilgansiz, nima javob xato olgansiz? Bormi shu narsalar? O'zingiz aytganik, tanigan tanimagan har xil narsalarni chiqaryapsiz. Qani javoblarni olib kelganingizda ko'rardik. Siz hozir aytishingiz bo'yicha bu o'xo. Sizni men intervyuingizni ko'rdim, shu aka nima bo'ldi? G'alati ishlar bo'ldi-ku. Men u intervyuni keyin yana qaytarib ko'rdim-da. Yana qaytarib ko'r. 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 Qaytarib ko'r. Qaytarib ko'r. Qaytarib ko'r. Siz aka aktrisa bo'lish uchun qilishadi degansiz. Bu aka hamma bitta o'tirganlar yoki hamma rejissyorlar degan emas-ku. Aka endi sizga agar taklif bo'lgan bo'lsa. Bu gap rost. Sani turqing tushmayotgandir deganda men aytdim. Bu gap rost. Rejissyorlar menga qo'ng'iroq qilib, "Jayron, xafa bo'lmang, biz sizga qilmaymiz" dedi. Bunaqasi ham bo'ldi. Tushunyapsizmi? Aka, kim o'sha? To'g'risini aytinglar. Xudodan qo'rqib aytinglar. Siz mana marsiz. Mana siz qattiq-qattiq intervyularingiz bilan demak, ijtimoiy tarmoqlarni portlatdingiz. Balkim rejissyorlarni o'zi emas, rejissyorlarga taklif bo'tgandir. Hozir siz yomon tosh otdingiz lekin. Yo, mayli, meni yomon ko'rib qo'ydi, lekin bu tomonni ham o'ylab ko'ringlar. Kimdir oilasi. Aktrisa nima deydi? Sizni zo'r rejissyor qilaman deb taklif qiladimi? 5 ta barmoq bir emas. Bir emas, to'g'ri tushuninglar-da meni. Bu narsa bor. Shoshmay turing, bekorga xalqimizda maqol yo'q. G'ilonjing ko'zini suzmasa, bu qipini uzmaydi. Bu tomoni. Yo, bu noto'g'ri aytyapsiz. Qancha yosh aktrisalarni o'sha chiqish niyati bor, lekin hammani ham olib ketishvermaydi, to'g'ri? Qani bizda haqqoniy kastinglar? Qani? Biz bilmaymiz. Navbatdagi studiyamizga kiradigan rejissyor aytyapti, aktrisalar tomonidan menga yotoqxona taklif qilingan, deyapti. Yo, bu noto'g'ri aytyapsiz. Studiyamizga Ahad Qayyumni taklif qilamiz, marhamat. Qaysi fukusi yo'q aktrisa sizga qilgan bilmayman, lekin o'sha aktrisada dit umuman yo'q ekan. Menimcha ko'zi ham ko'rmasa kerak. Sen ismini atayım mı? Oturum. Esmeralda. Eğer de siz ham aniq bir ma'lumotni bermasangiz, demek PR ustiga PR bo'ladi ve meni ayblashadi bu ko'rsatuvni, demek Amirxon PR uchun yoki bo'lmasam mablag' olgan deb. Chunki avvalgi sonlarimizda Ahad Qayyum taklif qilganda Ahaddan yaxshi pul olgandirsan degan, demak izohlar ham bo'ldi. Hech kimdan pul olish yo'q va sizga savol. 100% javob beraman. Kim sizga taklif bergan, demak, rollarni ijro etish uchun? Endi ism anu. Lekin to'g'ri, ism aytish kerak. Bitta qizimiz aytdi, Kamila degan qiz aytdi. Bo'lgan narsani bitta-bittadan chiqib qizlarimiz ismi bilan aytsa, uje to'xtaydi, to'g'rimi Burxon aka? Lekin ism aytsa to'xtaydi, bo'ldi. Ismini aytsa bitta chiqib bitta ismini ko'rgan ko'rgin kelmayaptimi? Qaqras qirib qo'yganman, top toza qilib yaltir-yultir. Yaltirayapti tuxumni, po'chog'iga o'xshab. Boshqa rejissyor, prodyuserlarga ham ko'tarasiga tosh otilayotgani tushunarli. Nishot aka, marhamat siz. Burxon Sharopov mana bir necha yillardan buyon nimalar bo'lgani bizga qiziq. Yo'q, prosta bitta narsa yomon ish qilganini olib chiqib kerak bo'lsa qilishgan, odamlarni oldida qilishgan. Balki bir marta qilinsa qolganligi bu narsa o'rnak bo'lar. To'g'ri, tegi bilan sug'urtlasha olmaymiz. Shimni qilib yuraman. Qayyum tan oldi aktrisalar tomonidan taklif bo'lganini. Sizga ham bo'lganmi? Yo'q, menga bo'lmagan. Burxon Sharopovni eshitmoqchimiz, marhamat. Burxon aka, siz davr so'rganlar. Assalomu alaykum hammaga. Burxon aka rosa davr surganlar deyaptilar mana. Mana shu ro'yxatda men yo'qman, hech qachon bo'lmaganman. 6 yil olgan kinoimdagi aktrisalarni
ofisimda alohida qolgan paytlarimiz bo'lgan. Hattoki meni qanchalik darajada erkakligim. Men bir erkakni ko'rdim. O'sha rahmatli bo'lib ketdi bir rejissyorimiz. Bir aktrisani chaqirdi, meni aktrisamni chaqirdi. Bordi, borib telefon qilibdi menga. Bashiraz qursin, bashiraz yuziga tuflab chiqib ketdim dedi. Kim ofisga keldi? Nima bo'ldi desam, menga qildi. Kim o'sha rejissyor? Men aytdim-ku, rahmat. U odam rahmatli bo'lib ketgan. Orqasidan gapir bo'lmaydi-yu endi. Yomon gapir bo'lmaydi. Mana boshiga tushgan, u rahmatli bo'lib ketib bo'ldi u odam. Serialni olinayotganda obязательно shu obязательно o'yinchini aytadik. O'zi to'xtang. Yo'q, yo'q, yo'q. Axatake siz noto'g'ri gapiryapsiz. Pastel demayapman, pastel demayapman. Bir shart to'xtab turing. O'zi ehtiyotni kino ololmaysizlar-da, misol uchun ko'p rejissyorlar. Yo'q, unaqa demang. Siz meni chaqirib, siz meni chaqirib bo'lgansiz-da, buning gapingiz gapirmaydi. Bilaman, men bo'ldi. Axatda aytgan gapi to'g'ri. Obязательно o'yinchini aytadik. To'rtta liniya bo'ladigan bo'lsa, mana Jayronni liniyasi bor. U yerda endi fohishabozlik. A mana shu fohishalik yoki o'sha yomon illatlarda qizlarni ko'rsatadigan seriyasining reytingi bor. Именно o'sha to'g'ri reyting beryapti. Reyting beryapti deb aktrisalarni qaysidir ma'noda qurbon qilish va men aybdor emasman deyish qay darajada to'g'ri? Kim aybdor? Yo'q, kimdir o'ynash kerak-ku shu rolni. Lekin o'zi o'lib turadi o'sha narsani kutib. Agar yoshlar shundan o'rnayapti desanglar, o'sha yoshlar ko'rmasin bo'ldi. Masalan, men ko'rmayman shuna kinolarni. Ikki kinolarni chiqarishmasin. Jayrona sizga aytmoqchi edim, xafa bo'lmaysiz gapimdan. Somsalarni zo'r onang deb mahallamizning eng zo'r somsachisi bo'lganki onang. Eshingdan chiqdimi? 1 kilo kartoshka bilan 2 ta torg'iz top toza qilib yaltir yultir, yaltirayapti tuxumni pochog'iga o'xshab. Uchib ketishing kutayapman, azoblar birin ketin, o'tishin kutayapman, sevgining dardlarin yutishing kutayapman, seni o'ylayapman, nega yig'layapman. Jayronani juda ham yaxshi bilaman. Yaxshi inson, yaxshi ijodkor, yaxshi emas, biznes ijodkor. Rejissyorlar ozgina o'zini tiyib olsin. Haqiqiy iqtidorini ko'rsatishsin, insof bersin shularga. Rahmat. Diniy idora vakilini eshitmoqchimiz bugungi muhokamalar bo'yicha. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh hammaga. Bu juma muborak, endi aniga cholishin. Juma muborak bo'lsin hammaga. Bitta kalishgan, shashigan o'rtasiga chop qo'ysangiz, olib tashlamasangiz 3 kundan keyin 3ta shashiydi. Bir oy tursa, bir qop kalishga shashiydi. Biz kimnidir qoralamoqchi yoki oqlamoqchi emasmiz. Doimiy pozitsiyamizga sodiqmiz. Qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, har qaysi muammo qisqa vaqt ichida hal bo'ladi, faqatgina shu vaqt oralig'ida insoniyligimizni yo'qotamiz. Ay, zero. Biz hali yana ko'rishamiz, o'zingizni ehtiyot qiling. Davomi Telegram kanal.